Assalomu alaykum. Ismim Ulug'bek, yoshim 20 da. Toshkent viloyati Olmaliq shahridanman. Ayni damda Yosh tadbirkor universiteti talabasiman. Ko'rib turganingizdek, bizda offline darslar jarayoni ketmoqda va biz onlayn darslar davridayoq optimal brendi ostida buyurtma asosida mebel ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik va shu nom ostida internet magazin tashkil etishni reja qilib turmoqdamiz. Azizlar, yurtimizning qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'i nazar, biznesga qiziqsangiz yoki o'zingizning shaxsiy g'oyalaringiz, rejalaringiz bo'lsa, sizlarni ham Yosh tadbirkor universitetiga taklif etib qolamiz.